Salom hammaga do'stlar, mana kanalimga xush keldinglar. Bugun sizlar bilan shunaqa qilib kecha yasagan squishlarni обзор qildim. Bugun esa vaqtim bor edi. Bugun bo'lsa это man kecha qutilar, kechagi anaqa idishimni boshqatdan idishimga sig'mayapti-da, shuni коробочка ga solib qo'ydim. И bitta squish yasadim. Sizlarga ko'rsataman. Mana yana bitta mana anaqa yasadim. Kamerani qo'limda olaman. Mana shunaqangi коробочка qildim. Yana bir marotaba это bunga shunaqa qilib squishlarni soldim. Voy, to'zib ketibdi. Chiroyli turuvdi hozirgina. Hozir buni yig'ishtirib olaman. 1, 2. Mana do'stlar, yig'ishtirib oldim. Это bular mana shunday turaver ekan. Xohlaning. Mana shuncha squishim bo'libdi. Aytdim bugun qaysi birini yasadim? Man ikkitani yasadim shekilli. Ha, mana shu ikkalasini yasadim. Shunaqa. Hozir buni ko'rsataman. Kamerani qo'limga qo'yadim. Bitta shunaqangi va mana shunaqa yasadim. Do'stlar, shunaqa yasadim. Voy, kameram. Sizlar nosozlik uchun uzr so'rayman sizlardan. Bitta squishlarni обзор qilib turib, o'sha joyga qadam. Buni ko'rsatdim, ko'rsatmadim bilmadim. Xullas ko'rsatyapman. Buni rang-barang qilib chiqdim. Это bunisini sariq qildim. Bunisini rang-barang qildim. Bunisini yashil qildim. Keyingi rangda qanaqa rang qilamiz? Shuni aytinglar menga. Man qizil qilmoqchiman. Shunaqangi ishda squishim bor. Mana ko'pgina squishlarim bor. Это но squishlarim chachilib ketyapti. Mana shunaqa Robiyaxonga degan ham bor. Robiyaxon, Robiya ismli kimdir ko'radigan bo'lsa mani menga kommentariyamga yozinglar, boks tayyorlab bering desanglar, man sizlarga jonim bilan boks tayyorlab tug'ilib qo'yib, mana hozir ko'rsataman tug'ilagan. Mana tug'ilib qo'ydim, solib ham qo'ydim. Mana endi bular solib qo'yamiz. Это yana bitta коробочка m bor. U mana. Unga shunaqa narsalarim bor. Это menga hech kimga yozmayaptilar boks bering deb. O'shuning uchun man birinchi bo'lib Robiyaxon ismli boks qilmoqchiman. O'sha mana bu коробка mizga. Это menga obuna bo'linglar, challengeimizni aytib o'tdim. Endi challengeimizni ham anaqa qilinglar. Yana ko'rishguncha do'stlar. Xayr, man sizlarni yaxshi ko'raman. Xayr.